Vodiyda odamlari boru, xitoyga ham dam berib yuboradi. Qaranglar, yig'ma ko'chma monolit. Beton plita bilan bemalol bellashadigan, yog'ochdan ham arzonga tushadigan, baquvvatligi ham chekin emas. Qaranglar, bu shlakablok emas, shlakablokdan ancha baquvvat ekan. Mana shunaqa, mana burchaklari tirnoqli bo'ladi. Mana o'zimizni стойка larimizga tushadi. Mana shu holatda terib, terib, terib ketaverasizlar. 8 metrgacha uzunligi. 2 2 ga 2 ham qilib berishaverar ekan. Xo'p, hozir kvadratini eshitib, "Yo'q, e" deb tars tars etkizib laykni bosganlaringni bilmay qolasizlar. Ketdi, mana bu yerda bitish jarayoni, akalar. Mana shu turishicha mana shunda terilyapti. Yig'ib bo'lingandan keyin 10 ga 10 manaqa setkamiz bilan 4mi, 5mi стяжка qilib ko'rasizlar. Yana ham baquvvat bo'lib ketadi. Aqlliroq usta bo'lsa, сразу тёплый пол da ham установка sini qilib ketsa bo'laveradi. Потолок ham o'ta tekis, идеально chiqar ekan. Tagidan qaraganingizda ham joydan ham, vaqtdan ham yutasizlar. Mustahkamligiga ham gap bo'lishi mumkin emas. Pastda raqam qoldirganmiz, aloqaga chiqasizlar. O'sha gap, akalar, поддержка ga sekin kelib turib tars tars urib qo'yish esdan chiqmasin. Sog' bo'ling. Hozir shu konstruksiya mana yarim metrga 4 metr maydonda turibdi. Ya'ni 2 kvadrat bo'ladigan bo'lsa, 2 kvadrat maydonimiz ustida 4 tonna yuk bor. Har bitta fundamentni blokimiz o'rtacha 500 kilodan ekan, do'stlar.